assalomu alaykum navbatdagi mavzuyimiz demak saylov oldi tashviqoti usullari shakllari uni amalga oshirishda saylov jarayoni ishtirokchilarning huquq va majburiyatlariga bag'ishlanadi saylov oldi tashviqotining huquqiy asoslari demak saylov oldi tashviqoti saylov kompaniyasining juda muhim bosqichlaridan biri bo'lib buni huquqiy asoslari saylov kodeksida alohida belgilangan xususan saylov kodeksining to'qqizinchi bobi ya'ni qirq to'rtinchi qirq sakkizinchi moddalarida saylov oldi tashviqotini amalga oshirishga oid normalar o'z aksini topgan shu bilan birgalikda o'zbekiston respublikasi markaziy saylov komissiyasining ikki ming yigirma birinchi yil o'n to'rtinchi apreldagi qarori bilan tasdiqlangan o'zbekiston respublikasi prezidentligiga nomzodlarning saylovoldi tashviqotini olib borish tartibi to'g'risidagi nizom ham belgi tasdiqlab o'tilgan ushbu nizomda e, demak e, prezidentlikka nomzodlarni saylov oldi tashviqotini amalga oshirish bilan bog'liq bir qator normalar o'z aksini topgan saylov oldi tashviqoti saylov kompaniyasini juda ham muhim bosqichlaridan biri hisoblanadi saylov oldi tashviqotida demak nomzodlar prezidentlikka nomzodlar ularni ishonchli vakillari tomonidan o'sha saylovchilarni saylovga chorlash nomzod uchun ovoz berishga chaqirish holatlari amalga oshiriladi shu bilan bog'liq juda ham muhim jarayon hisoblanadi saylov oldi tashviqotining tushunchasi alohida saylov kodeksinin qirq to'rtinchi moddasida o'z aksini topgan unga asosan saylov oldi tashviqoti saylov kompaniyasi davrida amalga oshiriladigan saylovchilarni nomzodni yoki siyosiy partiyani yoqlab ovoz berishga undashga qaratilgan faoliyat hisoblanadi bu jarayonda bevosita nomzodni yoki uni e, dasturini targ'ib qilinadi saylovchilarga shu nomzod haqida ma'lumotlar beriladi hamda uni e, dasturiga hamda nomzod uchun ovoz berishga saylovchilarni undashga chaqiriladi shunday jarayon e, juda ham qiziq bo'lgan saylov kompaniyasining eng muhim bosqichlaridan biri bo'lgan jarayon saylov oldi tashviqotini anglatadi e, saylov oldi tashviqotini amalga oshirish muddatlari xususan saylov oldi tashviqotini boshlanishi va yakunlanishi qonunchiligimizda ya'ni saylov kodeksida aniq belgilab qo'yilgan unga ko'ra saylov oldi tashviqoti nomzodlarni ro'yxatga olish uchun belgilangan oxirgi kunni ertasidan e'tiboran boshlanadi e, bu demak e, saylov saylov oldi tashviqoti o'rtacha o'ttiz o'ttiz ikki kun davom etishini anglatadi demak saylov oldi tashviqotini demak o'sha boshlanishi muddati ya'ni nomzodlarni ro'yxatga olish saylov kodeksiga asosan o'ttiz besh uh, kun qolganda yakunlanadi demak o'ttiz besh kun qolganda yakunlangandan keyin saylov oldi tashviqoti amalga oshirish boshlanadi endi yani saylov oldi tashviqotini yakunlash e, muddatlari ham belgilab qo'yilgan saylov kuni hamda ovoz berishga bir kun qolganda saylov oldi tashviqotini amalga oshirishga yo'l qo'yilmaydi ya'ni saylovdan bir kun oldin bizda jimjitlik kuni deb e'lon qilinadi hamda bu kuni saylovchilarga yakuniy qarorga kelish uchun imkoniyat beriladi shuning uchun saylovdan bir kun oldu, ham oldin kuni ham demak saylov oldi tashviqotini amalga oshirish mumkin emas va albatta saylov kuni ham nomzodlarga ularga chaqirib demak ularga ovoz berishga chaqirish holatlari ya'ni saylov oldi tashviqotini amalga oshirish taqiqlanadi endi saylov kodeksimizda saylov oldi tashviqotining turlari shakllari usullari alohida ko'rsatib o'tilgan saylov kodeksiga asosan saylov oldi tashviqotini quyidagi turlari mavjud demak asosan bizni prezidentlik saylovi bilan bog'liq saylovlarda prezidentlik saylovida saylov oldi tashviqotini ikkita turini ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi demak bu yerda birinchi birinchidan prezidentlikka nomzodning dasturi ya'ni o'zbekiston respublikasi prezidentligiga nomzodni dasturi yoki saylov oldi platformasi to'g'risidagi axborotni nomzodni yoqlab ovoz, ovoz berishga da'vat etgan holda chaqirish demak bu jarayonda saylov ishtirokchilariga demak saylovchilarga prezidentlikka nomzodni dasturi haqida tanishtiriladi dasturni asosiy yo'nalishlari haqida ma'lumot beriladi hamda shu dastur uchun ovoz berishga da'vat etiladi ikkinchi e, muhim bir turi bu nomzod to'g'risidagi axborot bu ham juda muhim masala demak ko'p saylovlarda bizda saylovchilarimiz prezidentlikka nomzodni shaxsiga e, ko'proq qiziqishadi shundan kelib chiqqan holda e, saylov oldi tashviqotini alohida turi sifatida nomzod to'g'risidagi axborotni uni yoqlab ovoz berishga da'vat etgan holda tarqatish alohida ko'rsatilgan bu jarayonda ko'proq ishonchli vakillar tomonidan o'zlarini nomzodlarini demak e, shaxsi avtobiografiyasi uni amalga oshirayotgan ishlari bundan keyingi amalga oshiradigan rejalari haqida demak ma'lumotlarni e, saylovchilarga taqdim qilib shu e, nomzod uchun ovoz berishga saylovchilar chaqiriladi aynan shu jarayon demak nomzod to'g'risidagi axborotni tarqatgan holda saylov oldi tashviqotini amalga oshirish turiga misol bo'ladi saylov kodeksida saylov oldi tashviqotini amalga oshirishning e, bir qator o'nga yaqin shakllari ko'rsatilgan bularni agar bitta bitta to'xtaladigan bo'lsak birinchisi omma oldida ochiq munozaralar demak nomzodlar yoki ularni ishonchli vakillari chiqib omma oldida ochiq munozaralar orqali o'zlarini demak dasturlari haqida ma'lumot berib saylovchilarni chorlashlari mumkin yoki bahslar debatlar ham deb qo'yiladi demak o'sha nomzodlar o'rtasida o'zaro kelishuvga asosan televideniya orqali maxsus bahslar debatlar tashkil qilinishi mumkin yoki matbuot konferensiyalari bunda o'sha ommaviy axborot -ah vositalari vakillarini chaqirib o'sha nomzodlar tomonidan siyosiy partiyani vakillari tomonidan yoki ishonchli vakillar tomonidan tashviqotni amalga oshirish mumkin fuqarolarning yig'ilishlari bu juda ko'p qo'llaniladigan demak shakl hisoblanadi demak uchrashuvlar fuqarolarning yig'ilishlarida demak nomzodlar yoki ularning ishonchli vakillari chiqib tashviqotni amalga oshirishi mumkin yoki yana bir muhim shakllardan intervyular demak nomzodlar tomonidan intervyular berish orqali ommaviy axborot vositalariga demak bu jarayonda o'zlarini dasturlari haqida ma'lumot berish orqali saylov tashviqotini amalga oshirish mumkin ommaviy axborot vositalarida chiqishlar bu demak televideniya radio boshqa bosma ommaviy axborot vositalari orqali ham turli materiallar bilan chiqib saylovchilarni tashviqot olib tashviqot orqali demak nomzodga ovoz berishga chorlash holatlari demak alohida shakl sifatida ko'rsatilgan bundan tashqari roliklarni joylashtirish shaklida ham amalga oshirish mumkin bilamiz saylovlar arafasida turli xil formatdagi roliklar namoyish qilinadi aynan bu jarayonda prezidentlikka nomzodni dasturi shaxsi haqidagi ma'lumotlar demak o'sha roliklarga joylangan holda bir xil vaqtda demak prim tiym vaqtda eng ko'p tomoshabin ko'radigan vaqtda demak televideniya orqali demak roliklar joylashtirib saylovga e, nomzodlarga ovoz berishga demak saylovchilar chaqiriladi bu ham saylov oldi tashviqotining muhim shakli hisoblanadi saylov oldi tashviqotini amalga oshirishni usullari ham bizni qonunchiligimizda aniq mustahkamlangan buni uchta e, muhim e, yo'nalishlari ya'ni usullari bor birinchisi ommaviy axborot vositalari telekommunikatsiya tarmoqlari shuningdek internet jahon axborot tarmog'i orqali tashviqotni amalga oshirish ommaviy axborot vositalari orqali demak nomzodlar ular ishonchli vakillari tomonidan yoki siyosiy partiyalar tomonidan tashviqot amalga oshiriladi bu jarayonda asosiy prinsip barcha nomzod uchun e, bir xil efir vaqti nashr maydoni demak ta'minlanishi tenglik ta'minlanishi eng ustuvor vazifa hisoblanadi keyingisi bosma ko'rgazma audioal va boshqa materiallari tashviqot materiallari plakatlari varaqalarini tarqatish chiqarish hamda tarqatish orqali tashviqotni amalga oshirish bilamiz saylovlarda demak tashviqot saylov oldi tashviqoti vaqtida turli xil bosma materiallar ko'rgazmali materiallar tarqatma materiallar plakatlar ə, partiyalar tomonidan demak nomzodlar tomonidan chop etiladi chiqariladi va bu saylovchilarga tarqatilgan holda shu nomzodga ovoz berishga chaqiriq da'vat amalga oshiriladi bu saylov oldi tashviqotining muhim usullaridan biri hisoblanadi va uchinchisi saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazish orqali saylov oldi tashviqotini amalga oshirish bu bizda juda ommalashgan usul hisoblanadi e, bunda demak e, prezidentlikka nomzodlar yoki ularni ishonchli vakillari tomonidan o'sha hududlarda bevosita saylovchilar bilan ko'rishib ular bilan fikr almashib ularni savollariga javob berib o'zlarini dasturlarini da asosiy yo'nalishlari haqida ma'lumot bergan holda uchrashuvlar o'tkaziladi aynan bu uchrashuvlarni e, o'tkazish ham saylov oldi tashviqotini muhim usullaridan biri hisoblanadi endi bizni qonunchiligimizda saylov oldi tashviqotini amalga oshirishni usul shakl turlari bilan birgalikda demak saylov oldi tashviqoti davomida taqiqlangan harakatlar ham aniq ko'rsatib qo'yilgan demak saylov oldi tashviqoti davomida qanday harakatlar taqiqlanadi saylov oldi tashviqoti davomida demak tashviqotni saylovchilarga bepul yoki imtiyozli shartlarda tovarlar berish xizmatlar ko'rsatish albatta axborot xizmatlari bundan tashqari shuningdek pul mablag'lari to'lash bilan qo'shib olib borish taqiqlanadi aynan bu masala juda judayam qonunchiligimizda e, aniq mustahkamlangan chunki saylovlar paytida saylovchilarni o'z tomoniga og'dirish uchun turli shunaqa noqonuniy harakatlarni amalga oshirish mumkin emas bu masala saylov kodeksida aniq belgilab qo'yilgan agarda shunday harakatlar amalga oshiriladigan bo'lsa demak o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga asosan yoki jinoyat kodeksiga asosan demak o'sha bunday harakatlarni amalga oshirgan shaxslar javob cevab, javobgar e, bo'lishi mumkin shuning uchun bunday harakatlar taqiqlanadi yoki noto'g'ri axborotni shuningdek nomzodlarning sha'ni va qadr qimmatiga putur yetkazadigan ma'lumotlarni tarqatish ham taqiqlanadi bu saylov oldi tashviqoti vaqtida ayniqsa shu nomzodlar haqida ularni shaxsi haqida saylov oldi dasturi haqida ma'lumotlar beriladi shu jarayonda shu nomzodlarga tegishli bo'lmagan demak ularni qadr qimmatiga putur <laughs> yetkazadigan sha'niga putur <laughs> yetkazadigan noto'g'ri axborotlarni tarqatish taqiqlanadi bu judayam muhim masala shuning uchun qonunchiligimizda e, bu masala ham aniq ko'rsatib o'tilgan saylovoldi tashviqoti vaqtida davlat va xo'jalik boshqaruv organlari mahalliy davlat hokimiyati organlari jamoat birlashmalari shuningdek fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlarini bir qator majburiyatlari ko'rsatib o'tilgan demak bular nomzodlarga saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazish uchun jihozlangan xonalari bepul taqdim etishi e, yoki zarur ma'lumot va axborot materiallarini olishda nomzodlarga ko'maklashishlari shuningdek saylovchilarni nomzodlar bilan uchrashuv o'tkazadigan vaqti joyi haqida xabardor qilish masalasida nomzodlarga ko'maklashishi ko'rsatib o'tilgan avvallari uchastka saylov komissiyalari demak nomzodlar bilan uchrashuvlar o'tkaziladigan vaqt joy haqida xabardor qilinardi o'sha yaqinda saylov qonunchiligiga kiritilgan o'zgartirishlarga asosan bu uchastka saylov komissiyalarini zimmasidan bu vazifa olib tashlandi hamda davlat xo'jalik boshqaruvi organlari mahalliy davlat hokimiyati va hamda jamoat birlashmalari shuningdek fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari zimmasiga bu masala yuklangan har qanday holatda ham har bir davlat nodavlat tashkiloti demak o'sha saylov paytida ayniqsa saylov oldi tashviqoti vaqtida nomzodlarga saylovchilar bilan uchrashuv o'tkazish uchun demak tegishli sharoitlarni zarur sharoitlarni yaratib berishga harakat qilishlari kerak endi ro'yxatga olingan nomzodlarning huquqlari ham qonunchiligimizda aniq aks etgan demak ro'yxatga olingan prezidentlikka ro'yxatga olingandan keyin har bir nomzod bir qator <laughs> huquqlarga kafolatlarga ega bo'ladi ulardan quyidagilarni alohida aytishimiz mumkin demak saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazish bu bevosita nomzodlar demak saylovchilar bilan chiqib joylarda cheklanmagan miqdorda uchrashuvlar o'tkazishi o'zlarini saylov oldi dasturlari haqida ma'lumot berishlari mumkin bo'ladi shu bilan birgalikda saylov oldi yig'ilishlarida televideniya va radio orqali so'zga chiqish davrida ishlab chiqarish yoki xizmat vazifalarini bajarishda o'rtacha oylik ish haqi saqlangan holda ozod bo'lish demak bilamizki saylov oldi tashviqoti mana bir oydan ortiqroq vaqt davomida davom etadi shu paytda e, prezidentlikka nomzodlar o'zlarini ishlaridan ajragan holda shu hududlarga borishlari saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazishlariga to'g'ri keladi shunday holatlarda demak ularni o'rtacha <laughs> oylik ish haqlari saqlangan holda demak ishlardan ozod bo'lish imkoniyati beriladi bu degani o'sha tashviqotni amalga oshirish uchun nomzodga sharoitni yanada yaxshilash uchun amalga oshirilayotgan bu imkoniyatlar yoki nomzodlar <laughs> ro'yxatga olingandan keyin o'zbekiston respublikasi hududi doirasida davlat yo'lovchi transportlarining <laughs> barcha turlaridan budan albatta shahar yo'lovchi transporti taksi va boshqa transport turlarini buyurtma yo'nalishlari mustasno boshqa demak e, davlat yo'lovchilar transportini barcha turlarida tekin yurish huquqiga ega bo'ladi ana nomzodlarimiz demak har bir e, ma'muriy hududiy birliklar hudud xususan o'n ikkita viloyat toshkent shahri qoraqalpog'iston respublikasi bo'ylab uchrashuvlar o'tkazishadi o'sha uchrashuvlarga borishadi shu jarayonda demak o'sha e, samolyot e, poyezdlardan tekinga yurib foydalanish huquqi demak nomzodlar uchun kafolatlanadi bu ham muhim kafolat ularga demak nomzodlar uchun sharoitni yaratish tenglikni yaratish uchun demak shunday kafolatlar qonunchiligimizda belgilangan demak saylov oldi tashviqotini amalga oshirishda taqiqlanadigan holatlar saylov kodeksiga kiritilgan yangi o'zgartirishlar asosida yana bir qator muhim yangiliklar kiritilgan ikki ming yigirma birinchi yildagi o'zgartirishlar asosida unga ko'ra davlat hokimiyati va boshqaruv organlari mahalliy davlat hokimiyati organlari organlari rahbarlarining o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlari harbiy xizmatchilarining o'zbekiston respublikasi davlat xavfsizlik xizmati boshqa harbiylashtirilgan bo'linmalar huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining sudyalarning shu bilan birgalikda saylov komissiyasi a'zolarining va albatta shuni esda tutishimiz kerak diniy tashkilotlarning professional xizmatchilarining demak saylovoldi tashviqotini olib borish jarayonlariga aralashishlari taqiqlanadi avvallari bo'lgan misol uchun o'sha şey qaysidir mansabdor shaxslar yoki o'sha şey diniy tashkilotni professional xizmatchilari imom domlalarimiz o'sha şey qaysidir nomzod haqida gapirib unga ovoz berishga chorlab shunaqa holatlar afsuski uchragan shuning uchun o'sha şey, xalqaro kuzatuvchilarni takliflari asosida shu masalalar saylov kodeksiga ki alohida kiritildi demak bundan keyin demak o'sha davlat hokimiyati boshqaruv organlari yoki boshqa maxsus e, davlat organlarini xodimlari yoki o'sha saylov komissiyalarini a'zolari diniy tashkilotni professional xizmatchilari saylov oldi tashviqotini olib borish shu mumkin emas ular demak qaysidir nomzodni qo'llab quvvatlab unga boshqalar ovoz berishga chaqirish da'vat qilishi mumkin emasligi qonunchiligimizda aniq belgilab qo'yildi yoki mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlarining mansabdor shaxslariga o'z mansab va xizmat maveidan saylovoldi tashviqoti vaqtida har qanday siyosiy partiyani yoki nomzodning foydasiga yoki unga qarshi foydalanish taqiqlanadi albatta bu yerda nima nazarda tutilyapti demak asosan hokimlarimiz tomonidan saylov oldi tashviqot paytida qaysidir siyosiy partiyani qo'llash yoki qaysidir siyosiy partiyani foydasiga yoki nomzodni foydasiga yoki unga qarshi bir e, ishlarni amalga oshirish amaliy ishlari shu orqali saylovga ta'sir ko'rsatish masalalarini taqiqlanishi demak saylov kodeksini qirq to'rtinchi moddasiga alohida e, norma sifatida kiritildi saylov oldi tashviqoti jarayonidagi vazifalar demak o'zbekiston respublikasi prezidentligiga nomzodlar ularni ishonchli vakillari saylovchilar bilan uchrashuv o'tkazish orqali tashviqotni amalga oshirishlarida ularga teng sharoitlar yaratiladi demak bu o'sha mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan saylov kuni va ovoz berishga bir kun qolganda tashviqotga yo'l qo'yilmaydi bu demak o'sha tashviqot taqiqlanishi bilan bog'liq qoidalar yana bir muhim yangiliklar bu saylovdan boshlab kiritilgan binolarga inshootlarga va boshqa joylarga ilgari joylashtirilgan saylov oldi tashviqoti materiallari saylov kuni ovoz berishdan bir kun qolganda olib qo'yilishi majburiy hisoblanmaydi yoki saylov tashviqoti materiallari xonalarga binolarga inshootlarga va boshqa obyektlarga osib qo'yilishi mumkin haykallarga yodgorliklarga shuningdek saylov komissiyasi joylashgan binolarga ovoz berish xonalariga bosma saylovoldi oldi tashviqoti materiallarini joylashtirish taqiqlanadi ana bu ham muhim masala o'sha haykallarga yodgorliklarga turli xil plakatlari varaqalari ilib qo'yish demak tashviqotni shu orqali amalga oshirish taqiqlanadi demak esda tutilishi lozim bo'lgan masalalar saylov oldi tashviqoti boshlangunga qadar siyosiy partiyalar tomonidan nomzodlarni dasturi saylov oldi platformasi to'g'risidagi tushuntirish targ'ibot ishlarini nomzodni yoqlab ovoz berishga da'vat etmagan yai chaqirmagan holda o'z mablag'lari hisobidan shuningdek homiylar mablag'idan foydalangan holda amalga oshirilishi mumkin demak bu bevosita saylov oldi tashviqoti qoidasini buzish hisoblanmaydi yoki nomzodlarning avtobiografik ma'lumotlari va ularni saylov oldi dasturlari to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi markaziy saylov komissiyasining axborot materiallari ya'ni plakatlar saylov oldi tashviqoti materiali hisoblanmaydi demak markaziy saylov komissiyasi tomonidan nomzodlar haqida bir xil shaklda formada hajmda materiallar chiqariladi demak bu plakatlar tashviqot materiali hisoblanmaydi shuningdek saylov saylov komissiyalari a'zolari partiya ramzlari tushirilgan kiyim kiyishi taqinchoq taqishi yoki boshqa belgilardan foydalanishi taqiqlanadi oxirgi paytlarda mana siyosiy partiyalarimiz ki tomonidan saylov arafasida turli xil o'sha partiya ramzlari tushirilgan kiyimlar kepkalar shariflar kamzullar yoki o'sha turli xil taqinchoqlar знaчhoklar ishlab chiqilyapti aynan shunday masalalarni demak saylov komissiyasi a'zolari tomonidan kiyish taqish demak o'sha qaysidir partiyaga yonbosish unga tarafdor bo'lishni anglatadi shuning uchun bunday harakatlar qonunchilikka asosan taqiqlanadi umuman saylov oldi tashviqoti bo'yicha asosiy aytiladigan masalalar shulardan iborat xulosa qilib aytiladigan bo'lsa saylov oldi tashviqoti saylov kompaniyasinig eng muhim bosqichi bu jarayonda demak o'sha nomzodlar partiyalarni dasturlari haqida shaxs haqida ma'lumotlar beriladi saylovchilar undashga qaratilgan da'vatga da'vat etiladigan holatlar bo'ladi demak umuman olganda shu saylov kompaniyasini eng qiziq e, bosqichi bu jarayonda e, partiyalar o'rtasidagi bahslar kurashlar kuchaygan payt bo'ladi va o'sha eng munosib nomzodni demak saylanishi uchun bir saylovchilarga imkoniyat yaratiladigan vaqt bo'ladi shuning uchun saylov oldi tashviqoti vaqtida saylovchilarimiz ham faol bo'lib shu nomzodlar haqidagi ma'lumotlari ko'proq ega bo'lib va ularni ovoz berish masalasida demak muayyan qarorga kelishlari mumkin bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat